Keldik. Tinchlikmi? Kirib qon topshirib chiq. Man ham kiraymi, xola? Qon bering mana. Senmi? Bitta bitta kirg'izishadi. Sen o'tir. Qaysi xonaga kirish kerak? Oxiridan ikkinchiga. Shu Ninadan qo'rqaman-da. Bo'la qol, Siroj. Bo'pti, omad tilaylar menga. Topshirdingmi? Siroj? Topshirdingmi, deyapman. Voy. Qanisizlar? Qani? Hazillashma, o'tir. Ey, o'tir. Lazon? Siroj? I? Siroj? Siroj aka? Siroj, jinnimisan? Jinnimisiz, Siroj aka? Ey, meni qo'rqitmagin, Siroj. Siroj. Nafas. Ey, yo'qol, ey. O'tir. I, Mana sun'iy nafas bersa tirilardim. Shunaqa ham hazillashasizmi xonam yonida? Qo'rqdingmi? Esim chiqib ketdi. Ke, bitta o'p. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yoshligimda qo'lim yara bo'lsa, buvim yonlariga borardim. Vava bo'ldi derdim. Keyin o'pib qo'ysalar tuzalib ketardim. Yo'q. E. Mana vava bo'ldi. Bu yoqdan o'psang, bu yog'iga ta'sir qiladi. U yoshligingizda bo'lgan faqat. Jinni shunaqa ham hazillashadimi? Ketdim man. Voy, qon bermaysan, to'xta. To'xta, voy.